Assalomu alaykum, assalomu alaykum, sizlar bilan bugun man Asadboy, bugun sizlar bilan yangi versiya degan yangi versiyani o'ynab ko'ramiz va sizlar bilan bugun hamma yangi versiyalar narsalarni yasab chiqamiz va ko'ramiz. Давай, boshladik. Bugun mana mod qo'shganman. Fortnite mod qo'shganman. Bugun shu mod bilan o'ynab ko'ramiz va shu modni mana qo'yamiz hozir birinchi. Shu qo'yamiz. Ha, mana bu qanaqadir mod ekan. Buni ha, buni bossa versak, bu qanaqadir versak bu. Bilmadim qanaqa versak bu, qanaqadir bolg'a. Qanaqadir bolg'a, uy arra, keyin bu qanaqadir щётка. Ya'ni bu yetgan щётка. Yana shuku. Nima bu? Olsa bo'ladimi? Olib bo'lar ekan. Mana yoqqa kim bo'lib berdi? Yaqinga 50 ta bo'linglar akalar, stream qilishni boshlayman. Stream, чёткий streamlar bor. Nima? Ana shunaqa narsa nimaga kerak? Shuni kommentga yozib ketinglar. Mana taxtalarni olamiz. Yaqinga bitta qishloqqa ko'chib ketyapman. Shu videodan keyin manimcha chiqsa kerak. O'shanga ko'chib ketyapman, o'shaning videosini ham kutinglar. Manimcha ertalab chiqsa kerak bu video. Ertalab chiqsa kerak manimcha. Hozir taxtalarni olib olamiz va birinchi verstak yasaymiz. Va mana verstaklarni yasaymiz. Bu qanday yasalik mana? Ha, kitob bilan oldi enayi ekan. Osonki. Nay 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 nay. Mana ekib tashlaymiz. Nima bo'ladi? Ko'cha nimadir bo'ladi. O, mana shaxta bor ekan. Shaxta. O, maza qilib yeyapman bitta narsa. Nimaligini kommentga yozinglar. Eshitinglar ovozini. Nima bu? Kommentga yozinglar. Crafting table. Olamiz. Chilla. Eshitmaysizlar. Keling, topinglar shu bachchani. Bilan verstakimiz ko'payib ketdi. Samandar. Shaxta ekran. Oy! Ha, kechki top. Ash videoga olsam nimagadir bu qotadi-da. Videoda ilovasini ham shunaqami qotadi. Videoda ilovani. Mayli, mana shu qo'yib qo'yaylik. Mana shu qo'y, apasi. Cho'pimiz kam ekan, bitta cho'p yasab olamiz. Cho'p. Men cho'p, bu yoqdan yasar ekan. Bunday qilib olamiz. Keyin buni bitta kep yasaymiz. Давай. Yangi versiyalar mana shular 20 dan manimcha balandlar, mana shunaqa kompyuter kelayotgan narsalar kelgan. Lekin zo'r bo'pti. Nastroykalarni yangilabdi. Hamma narsalarni yangilabdi. Zo'r bo'pti lekin. Ana shu furniture hozir ko'rsatdimki, ana shu furnitureni ham bir nima qilishimiz kerak. Men yangi kelgan mana bu narsa. Shuni ham temirlikni yasaymiz, hozir ko'rasizlar. Lekin menga yoqmadi. Boshi yoquvdi, ko'rdim, ko'rgan paytim yoquvdi. Keyin yoqmay qoldi nimagadir. Uy, ana ochildi deyapti. Nima? Mana, короче, mana shu ochildi deyapti sizga deyapti. Apasi jilli deyapti. Apasi jilli o'yin ekan deydi-yu. O'shanga, ha, bilib, so'kib yubordim, uzr. Kechiringlar. Kechirmasanglar ham mayli. Bu tarafga ko'ramiz, lekin bu tarafga yo'q narsalar. Aldaysan, Sardor. Degan trend ko'rdinglarmi sizlar ham? Trend emas bu gap. O'shanday allamanglar sizlarda, sizlar allasanglar. Ko'rgan bo'lsangiz, bir dona like bosing. Ha, shu gap to'g'ri shu bachchani. Shu bachchani gapi to'g'ri, ko'rdinglarmi? Like bosinglar deyapti. Sizlar ham, nima qilyapsizlar bu yoqqa? Ikkita qo'y, ha? Nima qilishyapsizlar bu yoqqa? Bittasi kulrang ekan, opasi jilli. Anaqa mollar bor ekan bizda ham. Yaqin eshakka shader qo'yishmoqchiman, nima deysizlar? Qanaqa? Bila qotdimi? Nima qotdi? Mayli, farqi yo'q. Yana bitta qo'y topdik, buni urib tashlashimiz kerak. Endi yurmayapti bu opasi. Bo'ldi, bitta yononimiz bor. Shunaqa выживания lar ko'p chiqsin, sizlar kommentga yozmayapsizlar. Bilolmayman, sizlar komment yozmayapsizlar. Bir 50 ta bo'lib, 50 ta bo'lgandan keyin nima qilamiz bilasizlarmi? Bilmasizlar-da. Men ichimdagini faqat o'zim bilsam. Apasi jilliqa qochib ketibdi, lekin qotibdi video olsam. Video olmasam нормально o'ynab yuribdi. Boshqa yana olamanmi deyman-da. Nima edi? Ilova. Video olayotgan ilova. Chaq qo'y qochyapti bu. To'xta, apasi jilli. Gusto perente gustaste. Mana tiqib olib uraman. Ya'ni nito xayolga tushmanglar, tiqib olib uraman desa. Xaltacha yasasam inventorim yaqinda to'la. Molni olamiz. Ovoz eshityapti, man sizlar uchun baland bo'lmasin deb, man baland bo'lmasin deb ovoz pasaytirib qo'ydim Minecraft ovozini. Ko'taraymi? Nima deysizlar? Mana, eno yasang deyapti, nima edi? Apasi jilli ekanda deyapti. Cho'chqa bor ekan, cho'chqani o'ldirmaymiz. Qo'ylar bor ekan. Ay, bila jonim ketyapti. Ay, so'kindim. Uzr. Uzrmasanglar ham mayli, kechirmasanglar ham mayli. O'zinglar bilasizlar. Shaxtaga kiramizmi? Katta shaxtami? Shaxta ham emas-ku, apasi jilli. Men apasi jillini ko'p ishlatyapman. Bilmayman. Ovqatim juda kam qoldi, lekin voy blin, yomon qotyapti. Nima qotyapti bu? Shaderni o'qsam yomon qotsa kerak. Nima deysizlar? Shader o'rnatib ko'raymi? Men qotyapti bu. Men video olmasam qotmaydi. Video olsam shunday qotadi, apasi jilli. Bu yoqqa ham bormi? Ko'mirlarni olamizda, bitta fakelcha yasab yaqinda yana bo'laylik, nima edi? 50 ta bo'laylik. Mayli, 60 ta bo'laylik. Stream qilaman. Katta stream qilaman. Shunday katta stream qilaman, hamma biladi. Taxtalarni bu yoqqa o'tkazamiz, bu yoqqa o'tkazamiz, buni bu yoqqa o'tkazamiz, buni bu yoqqa o'tkazamiz. Yana videoga deylik. Go'sht olaylik hozircha. Buni bosib. Tekis joyga borish kerak edi, uy qurish kerak, короче. Uy qurgim ham kelmayapti. Kun tushyaptimi? Nima? Ovoz o'ynayapti, bilmayman. Hozir crafting table'larni olamiz. Chunki ko'p yasab oldim. TNT manda. Men bilmaganim bilmayman dedim. Yoshligimdan beri bilmayman. Mana olamiz. Yaqinda kim edi oti? Ha. Mana uni olsa bo'ladi. Kerak. Yaqinda Eno bilan stream qilamiz. Nima edi? Stream emas, video qilamiz. Man shu Minecraft menimcha vaqt bo'lmayapti-da. Eno Abush degan youtuber bor, bilasizlar. Mandan obunachisi bir teng bo'lsa kerak. Teng bo'lsa kerak. O'sha bilan stream emas, video qilamiz. O'shani oldingi kanali Alone Boy, o'sha bilan video qilamiz. O'shani ko'rib turinglar, akalar, sizlar ko'rmayapsizlar. Gullarni olamiz. Gullardan qizbachchamisiz desanglar, yo'q, men qizbachcha emasman. И bu anaqa qilishimiz kerak. Bu gullarni ko'kka bo'yaymiz. Kiryapti. И men ikkita oldim. Bittasini qo'y. Mana bunday qilamiz. Oldin rang boshqacha edi. Umuman boshqacha edi. Bunday qilamiz buni. Bunday qilamiz. Mana tagi nisa borki, ko'ryapsizlar? Ana shu yo'q edi. Bunday bo'yaymiz. Bunday qilib bo'yaymiz. И mana pechkani olamiz. Bunday qilamiz, bo'ldi. Ana katta bunaqa pechka ochildi. Ko'kka bo'yadi. Mana shu факел nima ya? E? Bittasini qo'yib keldim. Ha, mayli. Otib yubordik buni. Qanaqadir musorga. U versak qoldirib ketamiz. Ana shu nima, buni ikkinchi qo'lga olib bo'lmayapti. Настройка dan qilinayotgan, man bilmayman-da, shu настройка dan qilinayotgan. Mana qo'lga o'tish kerak bu. Men o'tkazib bo'lmayapti. Kommentga yozib qo'ying shuni. Menga juda eng kerakli narsa. Voy, блин, o'laman tushsam bu yoqqa. Факел bu. Давай, ketdi. Yo bismillah. Ay, yomon tegdi. Yo, kimlar kelyapti, apasi? Jillilar kelyapti-ki. A, o'ldiraymi, o'ldirmaymi? Baribir o'laman-ki. Va mana keladi. Ur, ur, apasi jillini ur. Ay, ur, apasi jillini ur. O'ldi. O'ldiraman-da, buni o'ldiroqman-da. Man eno qilib qo'yganman. Ay, бля, apasi jilli ko'rdi. Man eno qilib qo'yganman. Если что, ya o'lib qolsam, o'lib qolmayman. Ay, apasi jilli urma. O'lib qolsam, enolarim. Ay, inventorim tushmaydi desam, блин. Yanchidan inventorim tushmaydi. O'lsam. Kel, qayt, bu yoqqa kel. Ekanligi oyog'im. Ay, блин. Ke, kilo olasam, дух ing yetmaydimi? Bot. Ha, ay, apasi jilli. Temir. Temir. Bizga temir bor. Mayli. Pastga tushgim kelmayotgandi o'zi. Endi umuman tushgim kelmayapti. Bu yoqqa nima bu mana? Hech nima yo'q ekan. Lekin yomon qotibdim. Nima qilish kerak? Ay. Ya. Ha, go'sht, блин, o'ldim. Acid boy was shot by skeleton. O, mana. Ha, skeleton o'ldiribdi. Ha, ko'rdinglar, mana gapirayotgan o'y bo'yman, gapirayotgan opacha. Sizlar shuni qilishni bilasizlarmi? Ha, qilishni bilasizlarmi? Qilishni bilmaysizlar sizlar-da. Блин, qotibdi. Ha, mayli. Ne qilamiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar. Vaqtimiz tugadi. Nima desanglar, mani ishlarim ko'p va shuning uchun vaqt tugatamiz. Keyingi safar kommentga yozib qo'yinglar, keyingi safar qaysi versiyani o'ynayman, o'ynay tilim sepib chiqibdi. Qaysi versiya o'ynay va qaysi qishloqqa boray. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan men Asadboy bo'ldim. Keyingi safar, to'xtanglar akalar. Man bo'ldi. Man ashin enonim yasamayman. Boyaki aytuvdinglarki, o'shani yasashini, man temirlikni yasashini bo'ldi. Man o'zi shuni qo'ymoqchi edim. Tilim, блин. Man maqsadni eno qo'ymoqchi edim hozir. Enolab yubordim. Mana qo'ymoqchi edim, akalar. Man hozir mana. Bunday qilamiz. Qaranglar, man maqsadimga yetdim. Maqsadim mana shu temir liniya yasash edi. Man maqsadimga yetdim. Bunday qilinar ekan. Zombi bor ekan anaqa. Bunday qilsa qarang, ko'tara olmaydi, qara. Qaranglar. Ko'pga bormasdan Steve qo'ldan tushirib oladi. Qarang, mana qaranglar. Qimillash boshladi qo'li. Keyin bunday qo'yib yuboradi o'zidan o'zi. Qaranglar mana, ko'tara olmayapti bitta qo'lga. Mana ko'rdinglar mana. Mana akalar qo'l turishdi, qara. Bunday qilib ko'ramiz. Ha mana. Mana akalar qilib ko'rdim, mana shuni yasadim va men orzumga yetdim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan o'sha Asadboy bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Likelarni bosib charchamanglar akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.